Egasiga. Ha, Behzodbek, котёл ni ishlatdik. Xudo xohlasa, zo'r. Yonishlari hamma yog'i zo'r. Потеря yaxshi yo'q. Faqat hozir ozgina котёл da kondensat oqyapti, u pastagiga qaramay qolasizlar endi. Yo'qolib ketadi o'zi quriganda. Rahmat, qo'lingiz dard ko'rmasin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum amilar. Yana navbatdagi котёл ni jo'natib yuboryapmiz mana. Hop, bunisi hozir nimaga ketyapti? Hop, bunisi hozir Qorasuvga ketyapti. O'zimizni Andijon Qorasuvga заказ olib поселок. Bular Верхний Горение 20 talik котёл ni jo'natib yuboryapti. Yaxshi borib kelinglar. Amirlarga assalomu alaykum. 10 talik котёл imizni mana berib yuboryapmiz. Bugun mana 5 fevral, 10 talik Верхний Горение ketyapti Asakaga. Заказ olib biz bemalol aytaverasizlar, xudo xohlasa qilib beramiz.